Boshim qo'yay bugun xoki poyingizga, qalbim to'la mehr daryo soyingizga. Mehribonim, tanhoginam jonajonim, boringizga shukr deyman, boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz, pok iymonim yorug' yuzim himmatimsiz, dunyolardan topib olgan jannatimsiz. Boringizga shukr ona, boringizga. Baxtimsiz siz, ne qilay men humolarni, rostligimsiz yuzi ko'rsin ro'yolarni. Allangizga alishmayman dunyolarni, boringizga shukr ona, boringizga. Farishtalar o'tib ungu so'lingizdan, ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan, aylanayin men bolam degan tilingizdan. Boringizga shukr ona, boringizga. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Xolajon yaxshimisiz? Tovajon yaxshimisiz? Kutmadingizmi deyman-da? Bilganingiz yo'q. Shu qizingiz musofir yurtlarda aytdilarki, onajonimni ham unda dadajonimni ham tug'ilgan kuni emas-ku, lekin bir xursand qilay dedilar. Shu maqsadda keldik. Shoirlar aytganga o'xshab, tunlari uxlamay bedor bo'lganim, men uchun zorzor bo'lganim, hayot tashvishdan ozor ko'rganim, otamni, onamni asrollohim. Shay turib kun xizmatini qilay, g'animat bilibon duosini olay, solih farzand bo'lib yuzlarini silay, otamni, onamni asrollohim deb mana shu Qur'oni Karim naborlarimiz hammasi sizga. O'g'lingizga musofir, Xudo xolasa duo qilasiz. Keyin xolamizdan jannatmo'nim gullari bor, keyin shirinliklarimiz bor. Buni berishdan oldin farzandlaringiz nomidan bir she'rimiz bor. Aytadi-ku, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onani tarifi yu mehri boshqacha, to'lsa hamki hatto 90-100 yoshgacha, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar yashaydi bizlarni o'ylab, tuni kun Allohdan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Shunday aytib, hammani onasi, otasi baxtiga sog' bo'lsin, farzandlaringizdan baxtlaringiz omon bo'lsin. Ilohim duogo'ylari har doim yonlarida bo'ling. Inshaalloh shirinliklarni olamiz, qo'llardan olamiz, sog'onni qolamiz. Bir yordam beradigan-ki, bir duolarni olib inshaalloh qolamiz. Tog'imizdan birinchi olaylik. Hamisha sog'lik bo'lsin, salomat bo'lsin, yurtimiz tinchligini bersin. Shu Rossiyaga ketgan opa-singillar, aka-ukalar, qizlarimiz, bolalarimiz hammasi ham sog' salomat bo'lsin. Har doim baxtli, saodatli bo'lib yurishimiz nasib aylasin. Alloh. Siz bilan gapingiz bormi, xolajon? Farzandlarga, qizingizga, o'g'lingizga mana Moskvada ekanlar. Farzandlarim ilohim umri uzun bo'lsin, rizqi butun bo'lsin. Hadicha jonimda ham farzandlari bo'lsin. Farzandlari xuddi shunday qilib sabr qilsin ilohim. Bolalarimda hammasini Xudo asrasin. Moskvada yurgan jamiki hammani bolasini Xudojon asrasin. Umri uzun bo'lsin, rizqi butun bo'lsin. Doim mana shunday o'yin kulgilar bilan yursin. Bolalarimga uzoq umr tilayman, sihat salomatlik tilayman. Serfarzand bo'lsin, serdalat bo'lsin. Doim o'ynab kulib yursin. Akbar aytadi-ku, osmonda shuncha yulduz bo'lsa ham bitta oyda o'rnini bosolmaydi. Dunyodagi hamma insonlar ham ota-onani o'rnini bosolmaydi. Sog' bo'lasizlar, Xudo xolasa bir o'yin va bashvalarimizni qo'yamiz, davom ettiramiz.